Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Spark avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2014, 270 ming yurgan, 4-pozitsiya, avtomat коробка ekan, akalar. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari, ABS, konditsioner, akalar, hammasi bor ekan. Balonlar, ikkisi balonlari to'rtta yangi balon taqib qo'yilgan. И saloni linon yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, mana salon holatlari, 4-pozitsiya, avtomatik коробка. Orqasidan тонировка bo'lgan, и mana чехол lar ham yangi чехол larga taqib qo'yilgan ekan, akalar. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib yuboramiz. Mashinani mana orqadan bir qator, akalar, videoxasi. Qolgan ma'lumotlar egalarini olamiz. Aka, motor ходовой lari yaxshi? Motor ходовой lari go'zal, aka. Расход yo'q. Расход yo'q. Nima? Nimasichi? Краска larchi? Uchta detalli краска si bor, aka. Uchta detalida, oldi orqalari? Kapotda uchida пятно bor. Ustiga lak sepilgan, shuni bitta butun hisoblayapmiz. Eshikda bor, orqa крыло da bor, aka. Nima narxini qancha deyapsiz, aka buni? 6400 dan o'tib beramiz, aka. 6400 kami bor. Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor so'radim. Bo'lyapti, so'rab turishibdi, aka. Variant barter bank yo'llarichi, aka? Varianti bor, bank yo'q. Variantga chiqaveradi. Chiqaveradi. Variantga 3,5 ming bilan eng chiqaveradi. Kamida, akalar, 3000 pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham chiqaveradi ekan. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 786. 786. 80 00. 80 00. Gen chiqaveradi, aka? Chiqaveradi. Gen chiqaverar ekan. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Akalar. Eshitdinglar o'zinglar. 4-pozitsiya, avtomat коробка ekan unimiz. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni? 8. 18 yurganichi? 89 ming yurgan. 89 ming yurgan, 4-pozitsiya, avtomat propanlari bilan, a? Bir qator ko'rsatib qo'yaylikmi, aka? 18, 89 ming yurgan. Akalar. Ochildi. Xullas, Sparkni чётко sini so'ragan akalarimizga mashinamiz holati вообще ideal. Чётко holatda, yurgani ham 89 ming, 4-pozitsiya, avtomat коробка ekan, 18-yil. Avtomobilimiz, xullas. Mana ko'ryapsizlar, akalar, jilib turibdi mashinamiz. Подрамник, choklari, усилитель lar. Xullas, to'rtinchi поколение, xullas, propanlari ham bor ekan, akalar. Bolalar kelsa, bolalarimiz, to'rtta bolamiz yangi. И mana mashinani bu yoqdan bir qator holati. Salonlari ham, akalar, ideal turibdi. Mana ko'rishlar mumkin o'zinglar ham, akalar, salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi, mashinani orqadan bir qator lug'asi. Aka, buni краска si qanaqa? Bitta крыло da bor. Shu крыло da, motor ходовой lari yaxshi, 89 ming yurgan mashina ekan. Narxini qancha deyapsiz? 8300 ga qilib beramiz. Bo'lishimi? Bo'lishi. Kami yo'qmi? Yo'q. Variant barter bank? Ozgina o'tib beramiz. Akalar, mayli, ozma-oz o'tib beramiz deyishyapti. Variant barter bank yo'llarichi? Yo'q, bunaqasi yo'q. Faqat naqdga. Nima, gen chiqadimi, aka? Ha, yenidan ham chiqaradi. Ha, gen, akalar, chiqar ekan. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik. 496. 496. 66 77. 66 77. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. 89 ming yurganini, akalar, ha, o'zinglar, ha, ko'rdinglar, akalar. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yamiz. Aka, sizlardanmi? Necha ekan yili? 19. Yurganichi? Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? Ma'lumotichi, краска kaltalar qanaqa, aka? Краска lar to'g'ri. Narxini qancha deyapsiz, aka? 6900. Telefon nomeringizni aytib qo'yasizmi? 93lik. 075 65 98. Aka, bu sizdanmi? Necha ekan yili? Necha ekan yili? 14. Yurganichi? 79 ming? Bir qator ko'rsat, ha, 279 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? Ma'lumotchi, aka, краска lari, kaltaklari aytib qo'ying hech bo'lmasa. Oldi kapotda пятно si bor. Narxini qancha deyapsiz? Yili nechi buni, aka? 5900, xullas, akalar. Bozorda turibdi. O yoqdami? O, bo'ldi, aka. Akalar uyalishyapti ko'pchiligi. Qanday? Video yeb qotdi akalar. O'zlaricha mashina sotgan chiqqan akalar. O'zlaricha osmon. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan aka buni? Nechi? 14. 14. Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi aka? Yurganichi? 268. 268 ming yurgan akalar, 2014 стальной цвет da mashinani mana holatini mana o'zinglar ham akalar ko'rishinglar mumkin. Toshkent motor xullas, podramnik, choklari, usilitellar, gazlari akalar bor, konditsioner bor, ABS yo'q. Balonlar ikisi balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda ekan. Arzonidan arzon aka. Arzonidan arzon. Linoning ko'rik chuq. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi mashinani. Bu yoqdan bir qator orqadan akalar videoxasi hozir egalaridan qolgan ma'lumotni olamiz. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Rasxod yo'q, a? Rasxodlari akalar yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Shahar. Shaharda mashinasi. Kraska kaltelari? Petnosi bor. Petnosi? Bitta joydami? Bitta joyda akalar petnosi bor ekan. Narxini qancha deyapsiz buni? 6000 kami. 6000 kami bor. Savdosi bo'ldimi aka? Bozor so'radimi? 53 ga beraman. 5300 ga berilmayapti. Variant barter bank yo'llarichi? Naqd. Faqat naqdga. O'zinglardanmi dehqonchilik? Dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Telefon nomeringiz aka? 99 99 077 077 25 77. 25 77. Aka, gench qo'rami? Gench qo'radi. Boshqa nomer chiqadi. Ha, bu bo'ldi aka, mayli aka, xo'p, sog' bo'ling. Ha, nomeri chiroyli ekan, boshqa nomeri gench qo'rar ekan xullas. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan aka buni? 19 aka. Bir qator ko'rsatib ko'raylikmi, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yurganichi? 118 ming. 118 ming ikkinchi pozitsiyami? 19 dedingiz a? 19 118 ming yurganida akalar. Ikkinchi pozitsiya ekan mashinamiz, mana holatini o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, Toshkent motor, podramnik, choklari, usilitellar. Xullas, gazlari, ABS, konditsioner akalar bor ekan. Balonlar egisi, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Saloni. Linoni yo'q, ko'rilari, chexollari akalar mana salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Mashinani orqadan mana videoxasi. Aka, motor hadoyi yaxshimi buni? Rasxod yo'q, a? Xudo xolasa rasxodlari yo'q ekan. Kraskasichi? Kraskasi bitta detal bor. Ikki qarcha sepilgan. Arqa chap kirlovda ikki qarcha sepilgan joyi bor ekan akalar. Aka, buni narxini qancha deyapmiz endi? 7 ming beraman. 7000 kami bor, a? Variant barter bank yo'llarichi? Faqat naqdga. Faqat naqdga. Gench qami yo'qmi? Afarimleni, afarimleni ekan akalar. Telefon nomerlari 94 114 60 25 raqamlariga akalar aloqaga chiqamiz. Aka, rahmat, sog' bo'ling. Aka, yili nechi buni? 14 yurganichi? Qator ko'rsatib qo'yaylikmi? 240 ming nechi ikkinchi pozitsiyami? Akalar, 2014 dan xullas 240 ming yurgan ekan, ikkinchi pozitsiya mexanikada. Motor qismiga kelsak, motorimiz Toshkent, ko'ryapsizlar, podramnik, choklari, usilitellar, gazlari, konditsioner, ABS yo'q. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. И saloni, linoning yo'q, kovriklari, chexollari akalar mana salon holatlari. Videoga maksimal like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham akalar bosib yuboramiz. И mana bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi, mashinani orqadan bir qator videoxasi. Aka, motor hadoylari yaxshimi? Rasxodlari yo'q, a? Rasxod yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Paxtavodda mashinasi. Kraska kaltelarichi? 25%cha, 25%cha akalar bor ekan. Old orqalar pechat, a? Old orqalari akalar pechat. 14 aka. 55 kam bor. 55 kam. Narxini akalar 5,5 ming kam bor deyishyapti ekan. Aka, nimami? Variant barter bank qanaqa yo'llari bor? Yo, faqat naqdgami? Mashina o'zinglardan, a? Dehqonchilik. Ha, tirikchilik. Telefon nomeringiz aka? 90lik 771 0056. Gench qo'rami aka? Gench qo'radi. Rahmat aka, sog' bo'ling. Aka, yili nechi buni? 16. 16. Bir qator ko'rsatib qo'yaylikmi? Yurganichi? 158 ming. 158 ming yurgan. Nechinchi paytda aka? 2. Ikkinchi paytda. 16 158 ming yurgan akalar, ikkinchi paytda. Xullas, мокрый. Motorimiz Toshkent. Padran holatlarga ko'ryaptilar, choklari, усилитель lar, xullas gazlari, propan degan ABS konditsionerlari akalar bor ekan. Balonlar ikisi, balonlarimiz to'rtta, balonimiz o'rta holatda. Linon bor, ko'rilari, чехол lari akalar, mana salon holatlari. Eshik topilmayapti endi mashinasi. Akalar, maksimal bo'lib, layk bosib, akalar чётко подписка qilasiz degan umiddamiz. И mashinani mana orqadan akalar bu qator videoxasi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Yo'q, kamchiligi yo'q. Расход yo'q, ha, xudo xohlasa. Расход lari yo'q ekan. Qayerda mashinasi bu? Izbosgandiki paytida. Izbosgan paytida mashinasi. Chiqadi. Gen chiqaveradi. Краска kaltaklarichi? Краска bitta eshik, bitta крыло almashgan, ashi almashgan tomoni karnizida bor. Bitta eshik bilan bitta крыло almashgan, almashgan tarafda akalar karnizda bor ekan. Aka, narxini qancha deyapsiz buni? Narxi 6000 deyapmiz, kami bor. 6000 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radi? 53 so'rashyapti bugun. 5300 ga bugun berilmayapti hozircha. Variant, barter, bank yo'llarichi? Variantga kelishamiz, bir 3000 puli bor odammiz. Eng kamida 3000. Eng kamida akalar 3000 pullar bo'lsa, xullas telefon qilsanglar variantga chiqaveradi ekan. Nima, gen chiqaveradimi? Chiqadi, chiqadi. Amma Gen chiqaveradi. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 548 548 85 77. 85 77 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aka, nechi yil? Assalomu alaykum. 2012 aka. 12 yurganichi? 229 ming. 229 ming yurgan, nechinchi pozitsiya aka? Ikkinchi pozitsiya aka. 12 229 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya akalar. Ochiq ekan aka. Motor holati, motorimiz Karis. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas gazlari bor, konditsioner, ABS yo'q ekan, a? Balonlar yaxshi. Balonlari akalar ko'ryapsizlar, to'rtta balonimiz yaxshi holatda ekan. И Ninoni yo'q, коврик lari, чехол lari, xullas akalar Краска si bor. Salon holatlari. И mana bu yoqdan ham bir qator akalar salondan ko'rinishi. Mashinani mana orqadan bir qator videoxasi. Aka, motor ходовой lari yaxshi. Yaxshimi? Ha, xudo xohlasa. Расход yo'q a Yo'q, motorda? расход yo'q aka. Расход lari akalar yo'q ekan. Ходовой da ham ishi yo'q. Yo'q. Olib turib расход qilishmaydi, faqat minishadi, xudo xohlasa. Minsa bo'laveradi. Краска sini qanaqa deyapsiz? Endi bir 20-30 foizcha bor u yerda. 20-30 foizcha shu tarafda deyapsiz, a? Shu tomonda faqat. Akalar chap tarafda bor ekan. Mana shu ikkala eshikdami yo? Ha, shu eshikda xolos. Shu eshikda ikkinchi uni orqasida bor, буфер ida. Qolgan yeri hamma. Крыло mi, буфер mi aka? Крыло, shu Ha. tepasi. Nechi pul? Bunda ham bor. Bu ikkala eshikda ekanda. Ha, mana shu, mana shu. Ha. O'n oycha kerak bo'lsa. Xullas, mana shu ikkala eshik, и mana shu крыло da, xullas mandarog'ida bor deyishyapti. Aka, narxini qancha deyapsiz buni? 5000 kami bor deyapmiz. 5000 kami bor. Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? Yo'q, endi ha, endi chiqdi. Endi xudo xohlasa. Variant, barter, bank qanaqa yo'llari? Variant bo'lmaydi, narx bo'ladi. Faqat narxga. Gen chiqadimi? Keyin kelishamiz. Endi akani o'zi bilan bir qator gaplashasizlar. Telefon nomeringiz aka? 93lik 93lik 426 426 0075. 0075 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Mana unimi? 20 ekan a? 212 ming yurgan. Aka, oldin tortib qo'ying. 20 212 ming yurgan. Ha. Ikkinchi pozitsiyada mexanika. 212 ming yurganidan akalar. Motor holatlari, подрамник, pichoqlari, усилитель lar, xullas gazlari, ABS, konditsioneri, akalar hammasi bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz o'rta holatda. 20 212 ming yurgan, linoni yo'q, коврик lari, чехол lari akalar, salon holatlari, orqa oynalar тонировка. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan akalar ko'rinishi. Mashinani orqadan bir qator video qo'yasiz. Aka, motor ходовой yaxshimi? Расход lari yo'q, a? Bo'lsa, расход lari yo'q ekan. Mana краска sichi? Narigi eshigida bor. Ikkita пятно si. Oldi o'ng eshik ikkita joyda пятно si bor ekan, qolgan joylari yaxshi. Bu narxini qancha deyapsiz aka? 6700 kami bor. 6700 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi? Bozor so'radimi? 6200 berishadi. 6200 ga berilmayapti. Variant, barter, bank Bor. chiqaveradi. Variantga kami qancha pul olib telefon qilsan aka? Eng kam 3000. Eng kamida 3000 pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham chiqar ekan. Telefon nomeringiz? 94 94 568 568 45 45. 45 45 raqamlariga aloqaga chiqaramiz. Mondan boshlaydi. Nechta